Assalomu alaykum, futbol ixlos mantara e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. De Bruyne o'rnini to'ldirish uchun Manchester City 100 million yevro sarflashga tayyor. Kevin De Bruyne kelasi yozda Manchester City'ni tark etishi mumkin. Shuni hisobga olgan holda Angliya Premier Ligasining Granta Bavariyadan hujumkor yarim himoyachi Jamal Musiala bilan shartnoma imzolamoqchi. Team Talk o'z sahifalarida xabar berishicha shaharliklar 100 million yevro miqdoridagi katta taklif tayyorlamoqda. Ayni paytda Manchester City jiddiy raqobatga duch kelishi mumkin. Real ham Musialani o'z safida ko'rmoqchi. 21 yoshli Musialaning holatini Manchester United, Liverpool va Chelsea ham kuzatib bormoqda. Real Endrikning har 5ta goli uchun qo'shimcha bonus to'laydi. Endrik top tepgan Palmeiras yoshlar jamoasi bosh murabbiy Joao Paulo so'zlariga ko'ra, Real Madrid Endrik 60ta gol kiritmaguncha urgan har 5ta gol uchun Braziliya klubiga 1,5 million yevro to'laydi. Braziliyalik murabbiy agar Endrik shartnomaning barcha shartlarini bajarsa, uning umumiy narxi 72 million yevrogacha bo'lishini aytdi. Endrik Braziliya terma jamoasiga chaqirilganda Real ham Palmeirasga 1,5 million yevro to'lashi shart edi. Endrikning shartnomasida oltin to'p bandi yo'q, ya'ni Real Madrid futbolchi kelajakda nufuzli sovrinni qo'lga kiritsa, hech qanday to'lov to'lamaydi. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Erik ten Hag: biz shunday davom etishimiz kerak. Angliya Premier Ligasining 5ta turdan so'ng Manchester United to'plar farqi bilan 0 ga teng. Jamoa bosh murabbiyi Erik ten Hag bu borada fikr bildirdi. O'tgan haftada ko'plab vaziyatlar yaratdik. Biz Barnsley darvozasiga 7ta gol urdik, ya'ni gol urishga qodirmiz. Biz raqib jarima maydonchasida yaxshiroq harakat qilishimiz va ko'proq gol urishimiz shart. Eng muhimi imkoniyatlar yaratish. Bizda bu borada hech qanday muammo yo'q. Biz shunday davom etishimiz kerak, deydi Ten Hag matbuot anjumanida jurnalistlarga. 25 sentyabr chorshanba kuni Manchester United Yevropa Ligasi orasida Twentega qarshi o'z maydonida o'yin o'tkazadi. Ronaldo nega Al Nassrning keshiga o'yinini ham o'tkazib yubordi? Cristiano Ronaldo Al Nassrning yangi bosh murabbiy qaroriga ko'ra yana Saudiya jamoasining bellashuvini o'tkazib yubordi. Saudiya Arabistoni Qirollik Kubogi 1/16 finalda Al Nassr safarda Al Hazimni mag'lub etdi. Cristiano mazkur o'yin uchun hatto qaytnomaga ham kiritilmadi. Bu jamoa bosh murabbiy Stefano Pioli tashabbusi bilan sodir bo'ldi. Italiyalik mutaxassis 39 yoshli sardorga milliy chempionat va Osiyo Chempionlar Ligasidagi muhim uchrashuvlar oldidan dam berishga qaror qildi. Ronaldoning o'zi esa mazkur holatlarga izoh bermagan. Real jahon chempioni uchun katta pul sarflamoqchi. Argentina terma jamoasi va Tottenham klubi himoyachisi Cristiano Romero faoliyatini Real Madridda davom ettirishi mumkin. Bu haqda Tudo Fishers xabar bermoqda. Manbada yozilishicha, madridliklar 26 yoshli himoyachini keyingi yozda xarid qilishmoqchi. Qirollik klubi argentinalik uchun 65 million yevro sarflashi mumkin. Romero 2022 yildan beri shifokorlar safida to'p surmoqda. Uning London klubi bilan shartnomasi 2027 yilning yozgacha belgilangan. Joriy mavsum Cristian 5ta uchrashuvda 1ta gol urdi. Lewandowski Saudiyaga ketadi. Uning Barsadagi o'rnini kim egallashi mumkin? Barcelona hujumchisi Robert Lewandowski so'nggi paytlarda muntazam ravishda gol urib kelmoqda. Ammo uning yuqori maoshi ko'k amarliklar uchun muammo bo'lib turibdi. Tudo Fishers nashri xabariga ko'ra, polshalik hujumchi joriy 2024-25 yilgi mavsum oxirida Kataloniya klubini tark etishi mumkin. Lewandowski Saudiya Arabistoniga ko'chib o'tishi va u yerda yanada ko'proq maosh olishi mumkin. Mavsumiga taxminan 50 million yevro. Aytish kerakki, 36 yoshida shunday yirik shartnoma imzolash Robert uchun katta muvaffaqiyat bo'lardi. Shu sababli Barcelona rahbariyati Lewandowskiga munosib o'rinbosar qidirmoqda va bu borada Inter forvardi Lautaro Martinez asosiy nomzod sifatida ko'rilmoqda. Kataloniya klubi prezidenti Joan Laporta argentinalik futbolchini juda yaxshi ko'radi.
Ayni damda Nerazzurrilarda ham moliyaviy qiyinchiliklar bor va shu bois Martinesning transferi istisno emas. Messi Argentinaga qaytishga qaror qilgan. Inter Miami mega yulduzi Lionel Messi kelajagi bo'yicha muhim qarorni qabul qilgan deya xabar beradi Tass Sport. Manbaga ko'ra 37 yoshli hujumchi AQSh klubidagi shartnomasi yakuniga yetgandan so'ng vataniga Argentinaga qaytishga qaror qilgan. Uning aynan qaysi jamoaga o'tish haqida xabar berilmagan. Messi Newell's Old Boys klubi akademiyasida o'ynagan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqgan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.